aka-uka oshna og'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar uchun 4 ta yonma-yon uylarimizdan reklamasini qilib bermoqchimiz. Bu uylarimizni Nazarbek postidan taxminan 4-5 km kirganda Meyvazor mahallasida joylashgan. Orientirimiz 37-chi maktab bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 2 ta 2 qavatli uyimiz va mana shu tupigimizdan ichida ham yana 2 ta uyimiz bor, 1 qavatli. Bu 2 ta 2 qavatli uyimizdan har biri 2-3 sotix 7 ta xonadan iborat korobka holatida, lekin qurilish jarayonlari ketyapti. Kelishilgan holda o'zingizlarning fikusingizga qarab ta'mirlab ham beriladi. Bu tupikimizdan ichidagi uylarimiz bo'lsa, bittasi 1-3 sotix, ikkinchisi bo'lsa 2-3 sotix, har biri 5 ta xonadan iborat, 100% bitgan. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Atrofda maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, hamma sharoitlar bor. Katta ko'chaga va masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. Hozir men sizlarga 2-3 sotiqli 5 ta xonadan iborat uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Bu uyimizdagi kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan 2 ta 3 ta mashina bemalol sig'adi. 4 ta uyimiz ham 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Bu uyimizni ko'rib turganingizdek, fasadi suvdan chiqqan, hovlimiz ham stajka bo'lgan, tom qismimiz ham juda ham sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hovlimizda zelenoy zonaga ham joy ajratilgan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Bitta xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalimizni sizlarga videoyimiz davomida ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, hovlimiz uchun sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Uylarimizda gaz, svet, suv, hamma sharoitlar bor. Har bitta uyimizga alohida kalojit qilingan. Hamma xonalarimizga sifatli romla ham o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga mana shu binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ham ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan bu yerda xol joylashgan. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishiy abo'ylar ishlatilgan. Ko'proq ochiqroq rangli va bejli rangli ishlatilgan. Har birta xonamizga sifatli chiroyli och rangdagi eshiklar ham o'rnatilgan. Bu yerda to'pli polli regulyatorlarini ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzellarimizga bo'lsa, kafel ishlatilgan, iliq polam o'rnatilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bu yerda zal joylashgan. Bu xonamizning oynasi oldi hovliga qaragan. Har birta xonamizga televizorga kabel va rezetka ham o'rnatilgan. Bu zalimizda roditelskaya spalniyaga o'tsa bo'ladi. Bu xonamizning o'zini sanuzeli bor. Bu sanuzelimizga ham shunaqa chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Har birta sanuzelimizga kelishilgan holda joy egalari tomonidan sanuzel jihozlari ham oberiladi. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Atelab shunaqa orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Narigi xonadan ham bu orqa hovlimizga kirsa bo'ladi. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa, oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana shu xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Bu yerda bo'lsa, obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga ham shunaqa chiroyli qilib kafel qilingan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizni ham oynasi orqa hovliga qaragan. Mana shu xonamizdan ham orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Hozir endi men sizlarga podval qismimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda podvalimiz joylashgan. Bu podvalimiz xolodniy komnata va kotelniyga mo'ljallangan.
to'rtta yonma-yon uy xolaganligi 2 qavat 7 xonali xolaganligi bo'lsa 1 qavat 5 xonali uy. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bu uylarimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.